Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Turkmanistonda yashovchi o'zbeklar uzoq yillardan beri Turkmaniston hukumati tomonidan o'zlariga bo'layotgan ta'qiq va cheklovlardan shikoyat qilishadi. Turkmaniston shimol-sharqidagi Chorjoy va Toshhovuz viloyatlarida har doim o'zbeklarning mavqei ham, soni ham baland bo'lgan. Bir necha 100 ming kishilik o'zbeklar aksar Buxoro, Xorazm va Qashqadaryoga yaqin vohalarda Amudaryoning janubiy sohillaridagi ziroat yerlarida yashashadi. Biz Toshhovuzda o'zbekcha gapiramiz. Ruxsat bor, dedi Yevropada o'qiyotgan turkmanistonlik o'zbek talaba. Ammo boshqa joylarda bu qiyin. O'zbekcha gapirishga ruxsat yo'q. Turkmaniston chegarasiga yaqin yashovchi va ba'zan to'y marakaga o'tib qaytib turadigan xorazmlik shaxs allaqachon Turkmanistondagi qator hududlarda o'zbek ayollariga jamoat va davlat joylarida atlas kiymaslik hamda sochini 40 kokil qilmaslik buyurilganini aytadi. O'zbek ayollari ham turkmancha ko'ylak kiyishlari, sochlarini ikkita o'rishlari kerak. Erkaklar boshida esa faqat turkmancha doppi bo'lishi shart, dedi o'z qarindoshlaridan misol keltirib bu shaxs. Bir qarashda bu gaplar mishmishdek tuyuladi. Chunki dunyoning eng mustabid yakka hokim tuzumlaridan biri bo'lmuş Turkmanistonda yashaydiganlar ham, onda-sonda u yerga borib turadiganlar ham ismlarini oshkor etishdan qattiq qo'rqadilar. Turkmanistonga bir necha bor ish bilan borgan turkiyalik shaxs ham o'z ismini bermaslik sharti bilan boshqalar aytgan fikrlarni tasdiqlaydi. U yerda o'zbeklar va tojiklar ahvoli juda yomon. O'z milliy kiyimlari, musiqa va yoki madaniyatlarini ko'z-ko'z etaverishlariga toqat qilinmaydi, dedi ma'rifda bo'lgan bu shaxs. O'zbekistonning Urganch shahrida yashovchi faol Hayitboy Yoqubov esa Turkmaniston o'zbeklari tushgan bugungi ahvol ildizlarini Markaziy Osiyo mamlakatlari yangidan mustaqil bo'lgan yillarga bog'laydi. O'shanda Turkmanistonda o'zbeklar zich yashovchi mintaqalarda o'zbeklar mavqei baland edi. Ko'plab katta-kichik rahbarlar bor edi. Bundan xavotirga tushgan marhum turkmanboshi ularni ta'qib qilishni boshlagan, dedi Toshhovuzga yaqin yashovchi xorazmlik faol. Faollarning aytishicha, yozilmagan milliy siyosatga muvofiq kichik rahbarlik lavozimlari ham yetakchi millat vakillariga beriladi. Shu asno ayrim o'zbeklar millatlarini o'zgartirish bosimi ostida qolishgan. Marhum turkmanboshi davrida o'zbek millatiga mansub mamlakat muftisi qamoqqa tashlangandi. U uzoq yillardan keyin prezident Berdimuhammedov davridagina ozod qilindi. Bu ham qandaydir O'zbekistonga ijobiy ishora edi, dedi xorazmlik faol. Negaki mustaqillikka erishish ortidan Ashxobod qo'shni Toshkentga nisbatan o'z ishonchsizlik va xavotirlarini yashirib o'tirmagan. Buning ustiga u yerdagi ikkinchi yirik millat bo'lmuş o'zbeklar ham Turkmaniston rahbariyatini hadikka solgani aytiladi. Karimov o'sha paytda butun mintaqadagi yetakchi davlatning rahbari edi va ko'plar O'zbekistonga ham havas, ham xavotir bilan qarashardi, dedi xorazmlik shaxs. Turkmanboshi qo'rquvlari asossiz edi. Negaki O'zbekiston tashqaridagi o'zbeklar haq-huquqlarini himoya qilish o'z vazifasi emasligini namoyon etadigan siyosat yo'lini tanlagan edi. Lekin buni anglaguncha ham turkmanboshi o'zbek-turkman chegaralarida simtor tortishni boshladi va O'zbekiston bilan o'rtada viza tizimi joriy etdi. Mazkur amallarga Toshhovuz va Chorjoyda o'zbeklar zich yashashi sabab bo'lgan deb ko'pchilik qat'iy ishonadi. Keyinroq esa go'yoki Saparmurod Niyozov joniga qasd qilish niyatidagi turkman muxolifati rahbarining O'zbekiston hududi orqali o'tib kelgani haqidagi Ashxobod iddiosi bu ikki qo'shni davlat munosabatlarini muzlatib tashladi. Ammo bu ishlardan u yerdagi o'zbeklar eng ko'p aziyat chekishdi, deyishadi faollar. Negaki o'zbeklar zimdan O'zbekistonga xayrixoh degan xavotir turkman rahbarlari ko'nglidan ketmagan edi. Hatto chegaraning o'zbek tarafidan kelin bo'lib tushib borgan o'nlab yosh ayollarni oilasi, eri va bolalaridan uzib O'zbekistonga chiqarib yuborish hollari ham uchradi. Ular ko'p hollarda kimga o'z dodini aytishni bilishmasdi.
Negaki, O'zbekiston ayni muammolar bilan jiddiy shug'ullanishga xohish ko'rsatgani keng ommaga ma'lum emas. O'rtadagi viza tizimi bois, qarindoshlar hatto to'y va yo azaga borishga ham qiynalishlarini aytishadi. Qolaversa, Turkmaniston dunyoning eng yopiq 2-3 ta mamlakatlardan biri bo'lib qolmoqda. Shu darajada yopiqki, hatto muayyan voqelik mavjudligini ehtimolga yaqin tutishning o'zi ba'zida imkonsiz. Turkmanistondagi hayotga teranroq boqish imkoni deyarli mavjud emas. Mamlakatga borgan yakkam-dukkam sayyohlar haqiqiy hayot bilan tanisha olmaydilar. Chetdan kelganlar bilan suhbatlashadigan oddiy insonlar siyosatga to'g'ri kelmaydigan biron gap aytib qo'yishdan qo'rquvda. Keyingi yillarda turkmanistonliklarning xorijga chiqishiga to'siq qo'yilishi, oziq-ovqat mahsulotlari bilan bog'liq taqchillik mamlakat aholisi hayotini yanada qiyinlashtirmoqda. Ayniqsa, ozchilik elat bo'lgan mahalliy o'zbeklar tazyiq va ayirmachilik holatlari kuchayayotgani haqida shikoyat qilmoqda. Turkmanistondagi ikkinchi yirik millat bo'lgan o'zbeklarning Toshkentdan kutayotgan umidlari hali ham o'zini oqlagani yo'q. So'nggi yillarda Turkmanistonda oziq-ovqat, jumladan un va yog' mahsulotlari yetishmovchiligi bilan bog'liq muammolar kuzatilmoqda. Xalqaro matbuotda, turkman muxolifatiga qarashli nashrlarda bu borada tarqalayotgan xabarlarga javoban Ashxobod rasmiy televideniyasi Turkmanistondagi to'kin sochinlik namoyish qilingan lavhalar bilan to'ldirilmoqda. Turkmanistondan chiqayotgan xabarlar esa vaziyat tobora taranglashayotganidan darak beradi. Yaqinda uzoq yillik sukutda bo'lgan mamlakatdagi o'zbeklar jamoasi vakillari Ozodlik radiosi orqali Toshkentga murojaat qilishdi. Ular O'zbekistondagi yangi hokimiyatdan Turkmanistondagi o'zbeklar taqdiriga e'tiborliroq bo'lishni so'ramoqda. Bu murojaat Turkmaniston o'zbeklari vaziyatiga doir yagona xabar emas. Turkman muxolifatining xorijdagi faollari so'nggi paytda mamlakatdagi ikkinchi yirik etnik guruh bo'lgan o'zbeklarda norozilik kuchaygani, hatto xavfsizlik kuchlari bilan to'qnashuvga borgani haqida yozmoqda. Siyosiy muhojirlikda yashayotgan turkman yozuvchisi Ak Velsapar ijtimoiy tarmoqda Erkin Turkmaniston radiosini yuritadi. Unga ko'ra, o'zbeklardagi norozilik oziq-ovqat inqirozi bilan emas, asosan xorijga chiqishga to'siq qo'yilishi ortidan yuzaga chiqqan. Turkmaniston o'zbeklar to'qnash muammolar ancha yillardan buyon mavjud, ammo so'nggi paytda vaziyat taranglashgan. Gap Turkmanistondagi ikkinchi yirik millat haqida ketmoqda. O'zbeklar jamoasi noroziligiga sabab bo'lgan ayni paytdagi asosiy masala bu harakatlanishga qo'yilayotgan to'siq. Toshxovuz, Chorjoy viloyatidagi o'zbeklardan xorijga ish izlab ketayotganlar juda ko'p, ayniqsa Turkiyaga ketayotganlar. Chunki bu viloyatlarda ishsizlik juda yuqori. Ular o'z oilasini xorijda ishlab boqishga majbur, ammo Turkmanistondan chiqishda juda qattiq cheklovlarga uchraydi. Ashxoboddagi aeroportda o'zbeklar va xavfsizlik kuchlari o'rtasida shu cheklovlar bilan bog'liq to'qnashuv ham bo'lib o'tgan. Bunga uchish arafasida turgan odamlarni samolyotdan tushirib qoldirishgani sabab bo'lgan. Bu juda yomon. Bu inson huquqlarining jiddiy, qo'pol buzilishi. Bu vaziyatga nisbatan aynan o'zbek jamoatchiligi keskin norozilik bildirgan. Nazarimda, bunga O'zbekistonda kuzatilayotgan so'nggi o'zgarishlardan xabardorlik ham o'z ta'sirini ko'rsatmoqda, dedi Ak Velsapar. Berdi Muhammedovning 2018 yil aprelda O'zbekistonga qilgan davlat tashrifi chegaradagi to'siqlardan charchagan aholida, jumladan Turkmanistonning madaniy huquqlari tiklanishini kutayotgan etnik o'zbeklarda jiddiy umidlar uyg'otgan edi. Tashrif ortidan munosabatlarda, ayniqsa o'z ona tilida o'qishdan mahrum qolayotgan Turkmaniston o'zbeklariga oid vaziyatda biron o'zgarish yuz bermadi. O'zbekistondagi turkmanlarning ona tilida o'qishi uchun barcha sharoitlar yaratilganini ta'kidlab kelayotgan Toshkent esa qo'shni yurtdagi millatdoshlari taqdiri haqida hozircha sukutda. Turkmanistonda un mahsulotlari taqchilligi bilan bog'liq inqiroz yuzaga chiqar ekan. O'zbekistondagi ayrim telekanallar Turkmanistonning o'zbeklar zich yashaydigan viloyatlarida aholining non uchun navbatda turganiga doir lavhalarni namoyish etgani haqida ma'lumotlar bor.
Bu O'zbekiston axborot vositalarida kechayotgan liberal kayfiyat bilan bog'liqmi yoki rasmiy Toshkentning o'zbeklar taqdiriga befarq emasligiga ishoramı? Hozircha bu noma'lum. Akvilsapar fikricha, Berdimuhammedov va Mirziyoyevning Toshkentda o'tkazgan muzokaralari ikki tomonlama munosabatlar, ikki qardosh xalqning bordi-keldisi osonlashishiga, O'zbekistonda kuzatilayotgan islohotlarning Turkmanistonda ham aks etishiga umid bergan edi. Muzokara davomida ikki xalqning o'zaro qatnovini soddalashtirish uchun bir nechta hujjatlar imzolangan edi. Ammo bu borada hozirgacha aniq bir o'zgarishlar kuzatilmadi. Ayrim holatlarini mustasno qilganda. Buning sababi oddiy. Diktatorlar birinchi navbatda o'z manfaatini o'ylaydi, xalqni emas. Berdimuhammedovning bugungi siyosatidan kelib chiqib shuni aytishi mumkin. U atrofida nimalar bo'layotganini anglamay qo'ygan. Shuning uchun diktatorlar boshqaruvda ekan. Ortiqcha umidlarga berilish kerak emas. Mirziyoyevning kelishidan so'ng O'zbekistonda boshlangan o'zgarishlar masalasiga kelsak, bu o'zgarishlar Turkmanistondagi siyosatga, muhitga biror ta'sir o'tkazmaganini inobatga olsak, demak, ular hali biz kutgan darajada samarali emas, deydi Velsafar. Turkmanistonda o'zbeklar turkmanlardan keyingi ikkinchi yirik etnik guruh hisoblanadi. Bu ko'rsatkichga qaramasdan, mamlakatda o'zbek maktablari ham, madaniy-ma'naviy markazlari ham yo'q.